Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sizlar bilan biz kompyuterda, ya'ni papka yaratib, uni ko'rinmas holatga keltirib qo'yish, ya'ni papkani yashirib qo'yishni o'rganamiz. Demak, boshladik. Birdaniga sizni papka qilamiz, uni nomini o'chirib tashlab, bu yerda meshkani 10 knopkasini bosgan holda mana bu dastur upravlyashchi simvol Unicode degan joy bor, o'sha LRM ni tanlaymiz va enter. Mana yozuv yo'qoldi. Endi bizga mana bu papka ikonkasini yo'qotilgan holat kerak, ko'rinmasi uchun, to'g'rimi? Buning uchun biz buni svoystvasiga kiramiz. Mana bu yerda tag nastroyka bo'limi bor. Nastroyka bo'limida smenit znachok va mana bu yerda ko'rinmas zinachoklar bor, mana xohlaganimiz tanlab o'kani bo'lsamiz va preminit hamda ok. Mana bizga ko'rinmas bo'lib qoldi. Ya hozir sal tushunasiz, demak bizda hozir ikonkamiz qora rangda ekan, o'shaning uchun buni yana almashtiramiz. Zinachokini buni tanlaymiz va ok. Yo, baribir hozir nimagadir qora rang bo'lyapti. Mana ko'rib turganingizdek papka yo'qoldi. Buni olib mana biror bir chekkaga qo'yib qo'ysak, mana papkamiz yo'q. Ko'rishguncha xayr, sizdan buni yana boshqa ma'lumotlar ulashga harakat qilaman.